Assalomu alaykum hamyurtlar, mana man ona nimadaman? Ona haykaldaman. Sizlarga yangiligim. Mana xizmat ko'rsatganlar mana marg'ilonliklar. Marg'ilon shahri xotira kitobi. Mana kimi ota bobosi bo'lsa to'xtatib o'qib olasizlar. Kim ismi bo'lsa, familiyasi, bobosiniki. Familiya bo'yicha mana ketyapti. Amaki biz ketyapmiz. Ha, qo'y, yetib olaman. Nima aytam, tursam hech nima qilmaydimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Ko'rib qolmasin. Egasi tursin. Ha, shoshilyaptik. Mana ko'rganlar. Mana o'zimni sizlarga tavsiya qilib ko'rsatganim. Ma'qul deb belgilab ketasizlar. Ketdi, mana ketyapmiz, mana mana ona nimasi. Atrof. Bu joy nima deydi? Farg'ona shahri aeroporti nimasi? Bilasizlar bu joyda. 17 samolyot, vertolyot nimalari bor. Xotira joylar.